Assalomu alaykum, gullarni parvarishlashgan aziz mushtariylarim. Keling, bugun orxideya gulini qanday parvarishlash haqida gaplashib o'tamiz. Quyoshning tikkan nuri orxideya uchun zararlidir, lekin juda yorug' joy kerak. Havoning namlik darajasi 30-40 foizni tashkil etishi kerak. Haroratga esa o'rtacha talabchan, ya'ni 10 gradusdan 40 gradusgacha chiday oladi. Biroq optimal harorat 20-24 gradus atrofida bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Qish kunlari 15-22 gradusda yaxshi o'sadi. 5 gradusdan past haroratga tushmasin. Bunday harorat orxideya kasallanishiga sabab bo'lib, nobud qilishi ham mumkin. Orxideyani sug'orishda asosiy va yagona qoida bor. Hech qaysi gulga ma'lum bir muddatda yoki kun sanab suv berilmaydi. Sug'orish xona haroratiga bog'liqdir. Ya'ni kimningdir uyi issiq, salqin yoki nisbatan sovuqroq bo'lishi mumkin. Aynan shu haroratga qarab suvning parlanishi darajasiga qarabgina suv berilishi lozim. Agarda orxideya shishasimon polietilen tuvakka ekilgan bo'lsa, unda hech ikkilanmay tuproq va ildizlarini quriganligini yoki aksincha hali qurimaganligini ko'rishingiz mumkin. Ildizi oqish tusga kirgan bo'lsa va tuvakdagi daraxt posloqlari juda ham quruq bo'lsa, demak sug'orish payti kelganidan dalolatdir. Lekin oz bo'lsa-da namlik sezilsa, suv berishga shoshilmang. Orxideya ortiqcha namlikni hazm qila olmaydi. Agarda orxideya ekilgan tuvak rangli, gulli bo'lsa, ya'ni ildiz sistemasi ko'rinmasa, unda barmoq bilan tuproqni 3 cm chuqurlikda kovlab ko'riladi. Quruq bo'lsagina suv beriladi. Bundan tashqari tuvak ko'tarilib ko'rilganda nihoyatda yengil bo'lishi lozim. Bo'ktirish yo'li orqali sug'oriladi. Ya'ni orxideya tuvagidan kattaroq idish olinib, ichiga suv solinadi va ustidan gul tuvak qo'yiladi. Ahamiyat bering. Suv bo'g'zigacha kelishi kerak, faqat bark orasigacha emas. Rasmiy ma'lumotlarda yarim soat deyilgan. Berilayotgan suv iliq va mayin bo'lsin. Bu ildiz kasallanishini oldini olib, zamburug'dan profilaktika bo'ladi. Harorat quruqlashib ketsagina uzoqdan faqat havoni namlantirish uchun sprey qilsa bo'ladi. Barg chiqaradigan joyga suv tushmasligi kerak. Sababi o'sha joyga suv yig'ilib qolsa, barg orasidan chirishni boshlaydi va nobud bo'lishiga olib keladi. Imkon boricha bargini kun oradan gubka bilan artish kerak. Odatda xonaki gullarni mavsumiy oziqlantirishga o'rganib qolganmiz. Orxideyani oziqlantirishning ma'lum qoidalari bor. Ya'ni oziqani barg chiqarayotgan, g'uncha tugayotgan va gul ochayotgan paytdagina beriladi. O'sishdan to'xtab dam olsa yoki g'unchalari butunicha ochilib bo'lgan bo'lsa, umuman oziqlantirilmaydi. Oziqa sifatida maxsus orxideya uchun udobreniy bir oyda 2-3 marta sug'oriladigan suvga qo'shib beriladi. Tabiatdan orxideya bir yilda 2 marta, ya'ni bahor va kuz oylarida gullaydi. Gullash davri 2 oydan 4 oygacha davom etadi. Gullab bo'lgach esa taxminan 3 oy dam olish davri boshlanib, ya'ni uyg'onish payti keladi. Orxideyada bir yilda 2 marotaba qisqa dam olish davri bo'ladi va aynan shu paytda suv biroz kamaytirilib, oziqlantirilmaydi. Lekin yorug'likdan cheklash mumkin emas. Orxideyani shishasimon polietilen tuvakka o'tkazish maqsadga muvofiqdir. Sababi tabiiy sharoitda orxideya ildizi daraxt poslog'iga chirmashib o'sgan holda shu posloqdan oziqa oladi va yomg'ir suvidan ichadi. Tabiiyki, orxideya ildizi ham yorug'lik ko'rishi, fotosintez jarayonida qatnashishi va kislorod bilan ochiq holda ta'minlanishi kerak.
Aslida tuvakdagi daraxt poslog'i ozuqa yetkazib berishdan tashqari ildiz uchun tirgak vazifasini bajaradi. Ildiz sistemasini rivojlanishiga qarab, kichik orxideyalar oldingi tuvak o'lchovidan birozgina kattarog'iga ekiladi. Katta orxideya perisetkaga muhtoj emas. Odatda orxideya gullab bo'lgach uzun novdasini o'zi qoladi. Agar novda sarg'ayib qurimasa, uni kesishga shoshilmang. Yashil tusda qolgan novdada qayta uyg'onishi mumkin bo'lgan bo'g'imlar bo'ladi va ma'lum vaqt o'tgach yuqori qismida qayta gullashi yoki barg chiqarib ko'payishi mumkin. Bolachasining juda ham katta bo'lib ketishi onasiga ziyon yetkazadi. Shu sababli yuzaki ildizlari paydo bo'lgach tezda kichik tuvakka o'tkaziladi va karnavening beriladi. Yanada rivojlanib, adaptatsiya qilguncha yarim teplichka holatida 25 gradus atrofida saqlanadi. Orxideyaning asosiy tuproq tarkibi bu maxsus daraxt poslog'idir. Bu mahsulotni maxsus gul do'konlaridan topasiz. Shaxsan o'zimni ajoyib bir ma'lumot qiziqtiradi. Ya'ni poslog'dan tashqari kul qo'shish ham orxideya uchun koni foyda ekan. Kul bilamizki, ildiz kasalliklarini oldini olishda ajoyib vosita hisoblanadi. Bundan tashqari kulning asosiy tarkibini fosfor tashkil etadi. Tabiiyki, fosfor orxideya gullashining asosiy omili hisoblanadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu orxideya uchun ayni muddaodir. Mana shuning bilan orxideya mavzusiga yakun yasaymiz. Orxideya gullari uyingiz ko'rkiga aylansin. Hamisha sog' salomat bo'ling.